sotixga qanaqa planovka qilaman deyotganlarga chiroyli lokatsiyadan chiroyli holatda xonadonimiz chiqib qoldi. Qarang, xonadonni ko'rish shu bo'ladi. Kirdingiz, bitta mashina qo'yishga joy, burchatkalar, tuniko'forli qilingan. Chap tarafimizda mana oshxonani ko'rishingiz mumkin. Tashqari qaraganda romlar ham juda ham chiroyli yondashilgan. Zelený zona, xonadon shu ko'rinishda bo'ladi. Bu yerda bitta hojatxonamiz bor, 40 kvadratlik podvalimiz bor. Endi ichkari kiradigan bo'lsa, bunaqa yo'lak bilan boshlanadi. Svet, suv, gaz bu yerda bor ekan. O'ng tarafimizda kattagina zalni ko'rishingiz mumkin, to'pli pollardan chiqarilgan. Buni yonida bitta ota-onalar yotoqxonasi qilish imkoniyatini beradigan xonamiz bor. Aboylardan chiqarib qo'yilgan, eshiklarni sifatli qo'yilgan. Bu yerda bitta общий sanuzlimiz bor. Buni yonida bitta o'g'il bolalar uchun yotoqxona qilasiz. Buni yonida yana bitta ota-onalar yotoqxonasi, bu yerda o'zini sanuzli bilan birga bo'ladi. Qarang mana, sanuzl. Bu yerda bitta havo aylanish uchun joy ham tashab ketilgan ekan. Ko'ryapsiz mana, juda ham chiroyli holatda. Endi kelgan manzilga aytadigan bo'lsa, Ramadanga kelganmiz. Toshmibosdan 7 kilometr ichkariga kirganingizda suv, svet, gaz bor ekan bu yerda. Endi narxiga keladigan bo'lsa, shu xonadonimizni narxini $78,000 baholab qo'yganmiz. Mahallada 6 ta qurishgan ekan, shundan 2 tasi, 3 tasi sotuvga chiqqan, qolgani sotib bo'lishgan ekan. Bu yoq tarafdan ko'rinishini ko'rasizlar. Mana juda ham chiroyli holatda planovka qilib qo'yilgan. Raqamlikisini qoldirib qo'yaman, qo'ng'iroq qilib batafsil ma'lumot olib, barakasini qilsanglar bo'ladi. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.